Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Bugun biz siz bilan vatanimiz tarixining, O'zbekiston tarixining eng qiziqarli dolzarb mavzulardan biri odamning paydo bo'lishi muammosi ilmiy yechimida O'zbekistonning o'rni masalasida suhbatlashamiz. Avvalo shuni ta'kidlash kerakki, mana umum insoniyat tarixini o'rganishda juda ko'p nazariyalar, qarashlar mavjud. Umuman yerda hayotning paydo bo'lishi, odamzodning paydo bo'lishi haqida turlicha farazlar bor, nazariyalar bor. Va yerda hayotning paydo bo'lishini, odamzodning evolyutsiyasini, taraqqiyotini diniy manbalarda va dunyoviy manbalarda turlicha talqin qilinadi. Ha, hozir biz siz bilan diniy manbalarda, dinshunoslikda emas, fanda, tarix, arxeologiya, geologiya, genealogiya, o'sha tabiiy fanlarda mavjud ma'lumotlar asosida suhbatlashishga qaror qildik. Demak, biz faqat fandagi fikr mulohazalar bilan suhbatlashamiz. Ma'lumki, yerda hayot taxminan olimlarning hisob bo'yicha 5 milliard yil oldin paydo bo'ldi. Ana shu 5 milliard yilni yerning sayyoramizning tarixini geologik jihatdan davrlashtirib o'rganiladi. Mana tarixning geologik davrlashtirishi men qisqa shaklda ko'rsatyapman. Arxey erasi, paleozoy erasi, mezozoy erasi, kaynozoy erasi degan geologik davrlarimiz bor. Hayot mana shu arxey davrida paydo bo'ldi. Bundan 5 milliard yil oldin yerda hayot mayda mikroorganizmlar shaklida shakllandi. Paleozoy erasida suvda va quruqlikda yashovchi jonzotlar shakllandi. Mezozoy erasida qisqa qaytadigan bo'lsak, sudralib yuruvchilar shakllandi. Kaynozoy erasida sut emizuvchilar, mana zoologiya, botanika fanlarida o'tgansizlar, flora fauna mukammallashib boyib, sut emizuvchilar, xordalilar sinfi shakllandi. Demak, ana shu Yer sayyorasida vujud kelgan individ jonzotlarning eng so'ngilaridan biri inson hisoblanadi. Kaynozoy erasining paleogen, neogendan keyingi oxirgi bosqichi bu to'rtlamchi, ya'ni antropogen davri deb yuritiladi. Antropogen davri mana bu o'zini bosqichlari bor va ko'rib turganingizdek, bu geologik davrlashtirishni biz tarixiy arxeologik davrlashtirish bilan solishtirib ko'rsatyapmiz. Demak, qadimgi insoniyat tarixining arxeologik jihatdan davrlashtirilishi paleolit deb o'rganiladi. Paleolit, ya'ni qadimgi tosh davri 3 bosqichi bor. Ilk paleolit, o'rta paleolit va so'nggi paleolit. Mana shu bosqichda insoniyatning tarixiy taraqqiyoti qay yo'sinda kechdi? Antropogeniz jarayonlari qanaqa yuz berdi? Bu haqda fandagi ma'lumotlar bilan gaplashamiz. Insoniyatning ibtido ajdodlarini biz gominidlar deb tushuntiriladi. Mana ko'rib turganingizdek, bu ilk gominidlar. Sahelanthropus chadensis, Arorentugenensis, Ardipithecus cadaba, Ardipithecus ramidus degan turlar bu ilk gominidlar deymiz, chunki bularni yoshi taxminan 7-6 million yil oldin qilib belgilanyapti. 5 million, 4 million yil oldin shu tipdagi ilk gominidlar, bularning suyak qoldiqlari topilyapti. Endi bularni ko'rinishi, shakl shamoyili tubdan hozirgilardan farq qiladi, to'g'rimi? Lekin primatlar hayvonot olamidan farq qiluvchi xususiyatlari bor. Misol uchun mana bularni olimlarning tadqiqoti bo'yicha bular ko'proq tikka yurgan degan ehtimol bor. Ular tik yurgan. Va yana bir narsa, dum yo'q. Oddiy bir belgi. Va eng asosiy belgisi bularda bu organizmlarda miya hajmi. Mana ko'rgan bo'lsangizlar, Sahelanthropus miyasining hajmi 350 santimetr kub. Bir narsaga e'tibor beringlar, oliy darajada rivojlangan hayvonlar bor-ku, misol uchun maymunlar, itlar, ularni agar o'rtacha og'irligi 60-70 kilogramm
keluvchi jonzotlarning miya hajmi 200-250 santimetr kubdan oshmaydi. Bu turdagi jonzotlarni miyasini hajmi katta. 350 santimetr kub. Keyingi davrlarda mana shu jarayonda o'sish kuzatiladi. Mana gamidlarning keyingi vakillari Avstralopiteklar deb eshitgansizlar. Bu gamidlar sinfining birinchi antropologik tipi. Avstralopiteklar bu asosan ma'nosi Australis janubiy, pitek maymun, janubiy maymun degan o'zi lug'aviy ma'nosi. Bular bu tipdagi odam turlari Afrikadan topilgan. Afrika qit'asidan va shuning uchun ham arxeolog, antropolog olimlar Afrikani insoniyat beshigi deb ham ta'rif berishadi. Bu tipdagi odam turi boshqa hududdan topilmagan, boshqa mintaqalardan. Va ularning o'ziga xos xususiyati bular ikki oyoqlab yurgan. Lekin bularni suyak qoldiqlarini yonidan hali mehnat qurollari topilmaydi. Asosan bular ko'proq oziq-ovqat ratsionida o'simlik hayvonot olamida mavjud narsalarni iste'mol qilish bilan ko'proq o'simlikxo'r, o'txo'r deb belgilangan. Ana undan keyingi bosqichi parantroplar deyiladi. Parantroplar ham Afrika qit'asidan topib aniqlab o'rganilgan bu odam turlari asosan 19-asrning 2-yarmi, ko'proq 90-2000 yillarning boshlarida topib o'rganildi. Bu fanga yaqinda kiritilgan yangiliklar bular. Va bularni yoshi mana 2 million 700 ming yil, 2 million 300 ming yil va shu qatorda shu davr oralig'ida yashab o'tganligi aniqlangan. Va bularning yana bir asosiy xususiyati bular hali olimlarda bahs ketyapti. Bularni ibtidoiy odamlarning ajdodi deb hisoblashimiz mumkinmi? Mumkin emasmi? Chunki munozarali bir-birini inkor etuvchi fikrlar hali ham ko'p. Lekin har holda boshqa toifadagilarga nisbatan bularda organizmidagi mukammallashishga tomon o'zgarishlar bor. Gominidlarning keyingi tipi Homo habilislar. Maktab darsliklarida yoki universitet oliy ta'lim o'quv darsliklarida Homo habilislar degan alohida guruh eslatiladi. Bu ma'nosi ish bilarmon odamlar. Ya'ni bular endi bularning suyak qoldiqlarini atrofidan mehnat qurollari, tosh qurollari topilyapti. Demak, bular qanaqadir ov uchun, hayot tarzi uchun mehnat qurollarini yasayapti. Shuning uchun bular ish bilgan ma'nosida homo habilis, ish bilarmon odamlar. Prezidentrop, homo habilis, homo rudolfislar bular ham o'sha Markaziy Afrika, Sharqiy Afrika va Janubiy Afrika mintaqalari, Keniya, Tanzaniya, Efiopiya hududlaridan topib o'rganilgan odam turlari va bularning miyasining hajmi qaranglar 600 santimetr kubga o'syapti. 650-775 santimetr kub. O'sish jarayoni ketyapti. Keyingi tur Homo ergasterlar. Homo ergasterlar endi taxminan 2 million yillikning o'rtalari va 1 million yillar davomida Afrika hududi va bu davrda endi nisbatan takomillashgan gominidlar Afrika qit'asidan tashqariga chiqa boshladi. Mana Homo georgius degan bu odam turi Gruziyadan topilgan. 2000 yillarda topilgan eng so'nggi topilma hisoblanadi va bularni belgisi misol uchun tishlari, gavda tana tuzilishi ancha mukammal va hozirgi zamonaviy qiyofadagi odamlarga yaqin formada. Va mana shu Homo ergasterlardan insoniyatni takomili yana yuqori pog'onaga chiqdi deb hisoblaniladi. Homo erectuslar.
ko'pincha bular arxantroplar deb ham aytiladi. Arxantrop degani eng qadimiy odamlar degan ma'noda. Demak, Homo erectuslarni bular ko'p eshitgansizlar, mana Pitikantrop, Sinantrop, Geydelberg, Atlantrop degan tiplar borki, ana shu tiplar qatorida bizni jonajon O'zbekiston vatanimiz hududidan ham shu turdagi odamlarning ibtidoiy makonlari, mehnat qurollari, suyak qoldiqlari topilgan. Mana ko'rib turibsiz, Ferganturp. Hali buni quyida batafsil gaplashamiz. Demak, Homo erectuslar tikka yurib, erkin harakatlanib, mehnat qurollarini yasab, miya takomillashib turgan taxminan 1 million yil oldin. Homo erectuslar nafaqat Afrika, Osiyo, Yevropa, Janubiy Sharqiy Osiyo orqali Indoneziya, Avstraliya va Mezoamerika hududlariga yoyilib tarqalgan individlar deb belgilanyapti. Pitikantrop 1891 yil topildi. Sinantrop ham 20 asr boshida 1927 yilda topildi. Ferganturop bizda bu 1980 yillarda topildi, uni quyida gaplashamiz. Fanda ko'p mulohazali fikrlar bor ediki, yangi-yangi arxeologik, antropologik materiallar bir-birini inkor etib, bir-birini to'ldirib, hali bu yerda jarayon ketyapti. O'rganish, o'sha evolyutsion jarayonni o'rganish jarayoni hali ham davom etyapti. Shunaqa masalalar borki, hali uzil-kesil yechimini topmagan. Mana keyingi bosqichi paleantroplar, ya'ni buni ko'proq biz neandertallar deymiz. Paleantroplar bu paleos degani qadimgi, arxantrop degani eng qadimgi, paleantrop qadimgi. Demak, paleantroplarning eng mashhur vakili bu neandertallar. Neandertal deb ko'p eshitganmiz va neandertallarning kelib chiqishi, evolyutsiyasi bo'yicha juda munozarali fikrlar ketyapti hozir, chunki yaqin-yaqinlargacha fanda odam evolyutsiyasi, odamni shakllanish bosqichlari bir chiziqda Homo erectuslardan Homo habilis, Homo habilislardan Neandertal, Neandertallardan Kromanyon shakllandigan chiziqli talqini bor edi evolyutsion jarayonni. Hozirgi fan, shu bugungi fan buni inkor etyaptiki, Neandertallar bu insoniyat evolyutsiyasining rivojlanishidagi ma'lum bir bosqichda alohida shaxobcha va neandertallar avvalgi darsliklarda qo'llanmalarda yozilganidek o'rta paleolit 100-40 ming yilliklarda emas, ancha oldinroq shakllanganligi. Afrikada shakllanib, ko'proq yaqin sharq, Old Osiyo orqali yoki Pineya orqali Yevropaga yoyilib, Yevropa qit'asida ko'proq kengroq yoyilgan tip deb hisoblanadi. Neandertallarning o'ziga xos jihatlari bor. Masalan, mana shu yashagan davr, neandertallar davri taxminan bundan 100 ming yil oldin, 80-50 ming yil oldin yer iqlimida o'zgarishlar bo'ldi. Ya'ni pleystosen, muzlik davri deb eshitgansizlar, muzlik davrining odamlari bo'ladi. Shuning uchun ham bular muzlik, sovuq iqlimga yaxshiroq moslashgan, jussalari baquvvat va ko'proq kanibalizm, qonxo'rlik deymiz, ovqatni xom yeyish nimalari bularda bo'lgan. Va bular bo'yi past, terisini rangi, sochi malla, ko'zi ko'k bo'lgan degan fikr ustuvor hozir. Va neandertallar butun Yevroosiyo materigi, butun qit'a bo'ylab yoyilgan. Buni isboti sifatida butun hamma mintaqalardan hozir 50 dan oshiq neandertallarning qabr suyaklari chiqyapti, topilyapti. Hujum keng yoyilgan deyiladi. Jumladan vatanimiz hududi O'zbekiston hududidan ham hamma dunyoga mashhur Teshiktosh g'ori deb eshitgansizlar, Surxondaryo viloyatidagi Teshiktosh g'oridan ham 1938 yilda shu tipdagi odamlarning suyak qoldiqlari topildi. Arxeolog Akladnikov tomonidan o'rganildi. Gerasimov ana shu 9-10 yashar bolani suyaklarini tiklash metodikasini yaratgan olim bilasizlar. Ana shu Gerasimov tiklagan mana qiyofa, mana shu aynan vatanimiz O'zbekiston hududidan topilgan topilmani tiklanishi. Demak, neandertallarni
keyingi evolyutsiyasi munozaralar deganimiz sababi bulardan keyin insoniyat tarixini oxirgi homo sapienslar guruhi keladi, gominidlarning oxirgi vakili. Buyog'iga homo sapiens odami yer yuziga yoyildi. Homo sapienslar bilan mana neandertallarni bosh skelet suyagini tiklanish holatini ko'rib tursizlar, farq yaxshigina ko'rinadi. Va bu ancha homo sapiens degan endi bu aql idrokli odam. Zamonaviy qiyofadagi aql idrokli odamni homo sapiens deydi. Endi homo sapienslarni ham tarixiy evolyutsiyasi juda qiziqarli munozarali. Olimlarning, arxeologlarning, antropologlarning hisob-kitobiga ko'ra, homo sapiens ham shu insoniyat beshik Afrikadan shakllandi va Afrikadan butun dunyoga yoyildi. Avvalgi darsliklarda aytilgandek, homo sapienslar so'nggi paleolitda 40-50 mingyillarda emas, so'nggi ma'lumotlar uni 200 ming yil oldin yer yuzida homo sapienslar yoyila tarqala boshlaganligi isbotini topyapti. 200 ming yil oldin. 100 ming yil oldin ular Afrika mintaqasidan boshqa hududlarga yoyilgan va asta-sekin bu tip butun dunyoda dominant rolini o'ynaydi. Chunki bu aql jihatidan mukammal. Miyasini hajmi ham neandertallarniki miyasining hajmi 900 ming 1300 santimetr kub bo'lgan. Neandertallar miyasi haqiqatan ham kattaroq bo'lgan. Kromanyonlarniki, mana bu homo sapienslarniki undan da 1300, 1400, 1000. Siz bizni miyamizni hajmidek shaklda bo'lgan va bular asta-sekin butun dunyoga yoyilib, neandertallar mana jumladan bizda ham yashagan, Xitoy hududlaridan ham topilgan, Indoneziyadan bular qanday yo'q bo'lib ketdi? Deganda ikkita faraz ketyapti hozir olimlar orasida. Birida aytiladi, kromanyonlar aqliy jihatdan mukammal, neandertallar jismoniy jihatdan mukammal. Demak, kromanyonlar birinchi nazariyada bular asta-sekin o'zaro chatishib, aralashib, bir-biriga assimilyatsiya bo'lib, kromanyonlar dominant bo'lib, neandertallar yo'q bo'lib ketgan degan fikr bor olimlarda. Ikkinchi qarama-qarshi fikrda aytiladi, yo'q, ikki tipdagi odamlarning o'zaro nikoh, oila munosabatlariga kirishi yoki bu ehtimoldan juda uzoq, balkim bular qirib tashlagan neandertallarni. Chunki bular aqlliroq, mukammalroq tosh qurollari, mukammalroq mehnat qurollari texnikasiga egaki, bularni asta-sekin hayot uchun kurashda siqib chiqargan degan nazariya bor. Lekin buni ham tasdiqlovchi, buni tasdiqlovchi ham materiallar bor. Shuning uchun ikkita faraz ketyapti-ku haligacha bu muammo. Chunki neandertallarning suyaklarini genotipi, geni, DNKsi tiklansa, uni tarkibida yoki kromanyon yaqinlik o'xshashlik bor. Lekin katta emas. Qaysidir joyda ko'proq kromanyonlarni DNKsida neandertallarni, qaysidir mintaqalarda kamroq. O'shaning uchun bu ham juda munozarali masalalardan biri bo'lib turibdi. Nima bo'lganda ham insoniyat shakllanishining oxirgi bosqichi fanda homo sapiens deb nomlanadi. Homo sapiens mana shu 200 ming yillikdan to shu so'nggi paleolit, mezolit davrigacha shu tipdagi odamlar keyin butun dunyoga yoyildi. Endi bu masalani chuqurroq o'rganish uchun o'tgan davrlar va juda ko'p ilmiy adabiyotlarda, asarlarda, monografiyalarda bu yoritildi. Sizlarga bir tavsiya qiladigan bir so'nggi bir adabiyot sifatida aytish mumkinki, mana 2011-yilda isroillik antropolog, tarixchi, mediavist olim Yuval Nova Harari degan yosh tadqiqotchi 2011-yil kitob monografiyasini e'lon qildi. Monografiyaning nomi Sapiens deb nomlanadi. Bu 14-yil ingliz tiliga tarjima qilindi. Mana shu bugunlarda mana O'zbekistondagi fan ixlosmandlari, tabiiy fanlar, evolyutsion nazariyaga qiziquvchi bir guruh
tadqiqotchi qiziquvchi olimlar shuni o'zbek tiliga o'girib ijtimoiy tarmoqlarda shuni o'zbekchaga o'girilyapti. Shuni olib o'qinglar. Yuval Noa Harari Sapiens, Samo Homo Sapiens odamzodning qisqacha tarix. Mana shu darslik adabiyotda asarda eng so'nggi fandagi ma'lumotlar yuqorida aytganlarimni mukammallashtirib va uni keyingi davrlari ham batafsil yoritilgan. Demak, mana shu bilan insoniyat evolyutsiyasining tarixiy tajribiy rivojlanishi shu zaylda davom etdi. Ana endi bevosita vatanimiz hududi O'zbekiston ham ana shu jarayonlardan chetda bo'lmagan. Markaziy Osiyo, O'rta Osiyo, jumladan O'zbekiston vatanimiz hududi ham insoniyat tomonidan ibtidoiy davrdan boshlab o'zlashtirilgan antropogen mintaqalardan biri. Buni endi arxeologik ma'lumotlar O'zbekistonda topilgan ibtidoiy manzilgohlar misolida qarab chiqamiz. Vatanimiz tarixining ilk bosqichi arxeologiyada ilk paleolit deb nomlanadi. Mana shu ilk paleolit arxeologlar tomonidan taxminan 3 million 100 ming yillarni o'z ichiga oladi degan. Qaysidir joyda sal ko'proq, kamroq bo'lishi mumkin. O'rtacha 3 milliondan 100 ming yillar orasi tariximizda bu ilk paleolit davri deb nomlanadi. Bu davr insoniyat tarixining shunaqangi uzoq davrki, insoniyat umumiy insoniyat tarixini bir hisoblasak, insoniyat o'z umrini 99%ini ilk paleolit davrida o'tgan. Ibtidoiy jamoat tuzumi deymiz-ku, shuni 99% davri shu davrga to'g'ri keladi, paleolit davriga. 1% shaharsozlik, davlatchilik, urushlar, siyosiy sulolalar tarixi. Juda katta davr. Va shuning uchun ham bu yerda uzoq tarixiy jarayon kechganki, bu 100-200 yillik emas, 1000 yilliklar bilan hisoblaniladi. Demak, bu davrning muhim o'zgarishlari nimada bo'ldi? Ibtidoiy tosh qurollar paydo bo'ldi. Mana insoniyatni boshqa jonzotlardan farqlovchi qilsak, talabalar yoki qiziquvchi savol beradi. Shuni million yilligini qayerdan bilamiz? Balkim odamniki emasdir, boshqa jonzotning suyagidir. Uni arxeologik belgisi insoniyatni suyaklarini atrofidan mehnat qurollar, tosh qurollar chiqadi, cho'pperlar chiqadi. Shuning uchun bu inson, chunki u aqlini ishlatyapti. Demak, ibtidoiy tosh qurollar paydo bo'ldi. Moddiy madaniyat vujudga keladi. Mana madaniy qatlam deb eshitgansizlar, arxeologiyada madaniy qatlam bor. Biron bir makon aniqlansa, arxeologlar darrov biladi, mana bu madaniy qatlam. Madaniy qatlam degani bu inson yashagan, o'zidan iz qoldirgan, mehnat qurollari, o'chog'ini izi, kul qatlamlar qoldirilgan inson tomonidan tegilgan hudud. Madaniy qatlamni yuqorisi zamonaviy davr, qancha chuqurlashsa, shuncha qadamiylashib ketaveradi. Mana Ko'lbuloq, Selingur ularni madaniy qatlamlar 10-15, ba'zi joylarda 20 metrgacha qalinlikda madaniy qatlam bo'ladi. Eng qadimiysi pastda bo'ladi. O'sha madaniy inson hayotining izlari tugagan joy undan keyin materik deyiladi. Materikka chiqiladi, shu bilan insoniyatni stratigrafik davri aniqlanadi. Demak, moddiy madaniyat ham o'sha davrda shakllandi. Lekin ma'naviy madaniyat emas. Bu keyin tarixning keyingi bosqichlarida paydo bo'ldi. Bu davrning yana bir xususiyati ibtidoiy to'da davri deb eshitgansizlar, insoniyat hali to'da shaklida yashayapti. Chunki yakka yolg'iz yashay olmaydi, tabiatga qaram, hali uni kushandalari bor, yovvoyi hayvonlar, shuning uchun bo'la to'da birga bo'lib yashashga majbur. Shuning uchun ibtidoiy to'da davri yoki poda davri deb eshitgansizlar tarixda. Bu davrning yana bir xususiyati kannibalizm. Hali insoniyat olovdan ba'zi bir turlar, masalan, sinantroplar, pitingator olovdan foydalangan, lekin ba'zi bir hududlarda hali olovdan foydalanish ko'nikmasi bo'lmagan. Shuning uchun bu davrda kannibalizm, ya'ni ovlagan hayvonini xom iste'mol qilish an'anasi, traditsiyasi bo'lgan. Kannibalizm va xo'jalikning o'zlashtiruvchi tipi, ya'ni inson tabiatda nima bo'lsa, shuni iste'mol qilsa, o'zlashtiruvchi xo'jalik. Bu ovchilik, termachilik, baliqchilik, bular tabiatda bor narsani inomini iste'mol qilish o'zlashtiruvchi xo'jalik davri bo'lgan. Va shu davrda inson asta-sekin olovning ijobiy xususiyatlarini o'rgana boshlagan. Va u keyingi davrlarda ham
davom etgan. Shu davrning bizdagi yodgorliklari mana. Ilk paleolitda bizni hududimizda birinchi topilgani bu Selingur. Birinchi emas, lekin eng qadimiysi, to'g'riroq aytganda. Selingur g'ori bu o'zi 1950-yillarda topilgan mashhur arxeolog, antropolog Akladnik qisman o'rgandi. 70-yillarda buni vatanimiz hududidagi o'zimizni o'zbek olimlari o'rgandi. Qosimov, Mirvoqt 80-yillarda buni statsionar qazish ishlarini o'rganish O'tkir Islomov arxeolog, akademik, rahmatli O'tkir Islomov tomonidan o'rganildi va fanga Selingur makoni, Selingur odami sifatida kirdiki, bu bugungi Farg'ona shahridan 100 kilometr janubda O'zbekiston Qirg'iziston chegarasida Haydarkon qishlog'ini yaqinida joylashgan. Keyingi yodgorlik bu Ko'lbuloq. Ko'lbuloq Toshkent viloyati Ohangaron vohasida joylashgan ibtidoiy yodgorlik Ko'lbuloq. Qizilolmasoy, Jarsoy shuni yonida 1 kilometr masofadagi hali endi o'rganila boshlagan yodgorlik. Ilk paleolit. Bo'kantoq bu Qizilqumda. Ko'rasizmi, vatanimiz hududi uje ancha muncha ibtidoiy odamlar yoyilib yashagan. Hali aniqlanmaganlari ham ancha. Selingurga qisqa to'xtaladigan bo'lsak, 13 ta madaniy qatlam aniqlangan. Bu yerdan muhimi antropologik materiallar chiqqan. Odam tishining namunalari va o'sha odam tishini DNKsini tiklash, uni shakli shamolini tiklash juda katta material beradi odam tishi. Va yelka suyaklari, bo'laklari topilgan. Ana shularning tiklanishi, o'rganishi natijasida Selingur odami makoni 1,5 million yoshi, 1,5 million deyilyapti. Bu ancha-muncha faxrlansa bo'ladigan dunyoda kamdan-kam nuqtada, kamdan-kam mintaqada bunaqa topiladi. Va biz haqli ravishda vatanimiz hududini jahon antropologik mintaqalaridan biri deb aytishga asosimiz bor. Demak, 1,5 million 37 ming yil davr. Davr oralig'ida 13 marta insonlar qayta-qayta shu g'or makonini o'zlashtirgan. G'or katta, uzunligi 120 metr. Kengligi 34 metr. Ko'lbuloq mana jahon tan olgan O'zbekistonni etalon yodgorlikdan biri, yodgorliklardan biri Ko'lbuloq. Ko'lbuloq mana 62-yilda Angren shahridan 6 km geolog stansiyasidan 2 km masofada turibdi. Ochiq tipdagi manzilgoh. Buni dunyo faniga kirishda Mirvoqt Qosimov domlani hissalari katta bo'lgan va ularning bevosita o'rganishlari 2007-yilda O'zbekiston, Rossiya va Belgiya arxeologlar hamkorlikda yana qayta chuqurroq o'rganilib, buni hududidan 49 ta madaniy qatlam. Etalon yodgorlik deyilgani Ko'lbuloqda inson ilk paleolitda ham, o'rta paleolitda ham, so'nggi paleolitda ham yashagan. 49 marta odam buni qayta-qayta kelib o'zlashtirgan. Va shunaqa noyob juda ko'p yuzlab, minglab tosh qurollari topilgan yodgorlik hisoblanadi. Va uni sanasi endi ba'zi adabiyotlarda 550 ming yil muqaddam deyilyapti va asosan 650 ming yil oldin shu hududda yashay boshlagan Toshkent Ohangaron vohasida. O'rta paleolit yodgorligiga e'tibor beringlar. O'rta paleolit bu 100-40 ming yilliklar sanalashtirishdi. Mana shu davr asosan iqlimning sovishi, muzliklar davri sifatida esda qolish kerak, chunki mana muzlik davri deb ajratib qo'yibmiz. Yerni iqlimida o'zgarish bo'lgan. Buni fan aniq isbotlagan. Mana yerni iqlimi quyoshga bog'liq. Quyosh bilan yer orasidagi masofa uzoqlashsa, yerni iqlimi soviydi. Yaqinlashsa qizadi. To'g'rimi? Mana ekvatorial hududlarda havo issiq, quyosh tikka tushadi. Arktika, Antarktida sovuq. Shu ma'noda o'rta paleolit bu geologiyada muzlik davri, pleystosen davri deb yuritiladi. Neandertallar shu davrda yashagan odam turlari. Mana mehnat qurollari va shu davrda diniy tasavvurlar shakllandi. Insonni takomili shakllanyaptiki, diniy tasavvurlar. Oddiy misol o'zimizni teshik tosh. Mana shu hududda teshik tosh bizdan
o'rta palitning eng mashhur yodgorlik teshik tosh. U yerdan 9 yashar bolani qabri, ma'lum diniy rasm-rusumlar, qoidalar asosida dafn etilgan. Atroflariga 5-6 echki arxarini shoxlari qadab qo'yilgan. Bir marosim bilan dafn etilganki, insonlarda diniy tasavvurlarning kurtaklari paydo bo'lgan ekan. 11-chi arxeologik belgisi aynan o'zimizda. O'zbekistonimiz Surxondaryo teshik toshda turibdi. Va olovdan foydalanish ayniqsa mukammallashdi, chunki iqlim sovuq. Insoniyat shu tafakkurga chiqdiki, olovni ijobiy xususiyatlardan foydalandi. G'or makoniga olovni olib keldi. Olovdan endi ovqatlarni pishirib yeyishni boshladi va olovdan foydalanish dushmanlarga qarshi kurashni kuchaytirdi. Chunki olovdan qolgan hayvonlar qo'rqadi. Tabiiy jihatdan insonlarning yashab qolishi bardavomiyligi ko'p. Chunki olovni foydalanishi inson uchun juda katta yutuqlarga sabab bo'ldi. Mana bu davrni uchun xos yana o'zlashtiruvchi xo'jalik. Hali ham inson tabiatga qaram ishlab chiqaruvchi emas, o'zlashtiruvchi xo'jalikdan foydalanyapti. O'rta paleolit yodgorliklari juda ko'p. O'rta Osiyo hududi, O'rta Osiyo mintaqasida 300 dan ortiq yodgorlik topilgan. O'zbekistonda ham 50 dan oshiq shu davrning yodgorliklari. Mana Boysun tog'i mintaqasida teshik tosh makoni, Amir Temur g'ori, Surxondaryo shuni yaqinida va Kattaqo'rg'on manzilgohi. Bular yonma-yon Boysun tog'i, Boysun mintaqasida joylashgan yodgorlik. Toshkent vohasida Ko'lbuloq, Qizilolma, Jarh, Soy, Obirahmat, Paltov xo'jagin. Bular Toshkent vohasi. Ohangaron, Chirchiq, Chotqol tizmalari havzalarida yashagan to'y manzilgohi. Farg'ona vodiysida ham yoyilyapti. Jarqo'ton, Buruqbuloq, Tomchi suv manzilgohlari. Zarafshon vohasi ayniqsa bu davr yodgorliklari juda boy. Zarafshon vohasi bu degani hozirgi Samarqand viloyati, Navoiy, Buxoro hududlari Zarafshon vohasi. Mana shu hududda ayniqsa Omon Qo'ton, Go'rdara, Ko'tirbuloq, Zarof bular hammasi shu bugungi Samarqand viloyati. Samarqanddan 100-140 50 km atrofda joylashgan o'rta paleolitni yodgorliklari. Va shuningdek Uchtut, Vavush, Ijon bular Navoiy viloyati. Qizilqum, Nurota havzalarida. Demak, bu davrga kelib butun vatanimiz hududi insonlar tomonidan o'zlashtirilgan, uni arxeologik tasdiqi shundoq turibdi. O'rta paleolitning eng tipik jahon tan olgan, jahonga maqtanadigan yodgorligimiz bu teshik tosh. O'rta paleolitni musti madaniyati deb ham nomlaymiz. Mana shu Boysundan topilgan Aklatnikov, mashhur Gerasimovlar shu nimani tiklagan deb gapirdik-ku. Bu yerda 5 ta madaniy qatlam aniqlangan. 3000 dan ortiq tosh mehnat qurollari. Manaman degan jahon muzeylarini, yurtimiz muzeylarini bezab turgan artefaktlar, arxeologik topilmalar teshik toshdan topilgan. Va paleolitning so'nggi bosqichi so'nggi paleolit yoki yuqori paleolit deb nomlanadi. So'nggi paleolit bu demak 40-12 mingyilliklar. Bu davr ayniqsa insoniyat tarixida juda katta o'zgarishlar kuzatilgan davr hisoblanadi. Demak, birinchisi zamonaviy qiyofadagi odamlar butun yer yuzi mintaqasiga tarqaldi, jumladan O'zbekistonda ham. Uni birinchisi namunasi Fransiyadan topilgani uchun Kramanyon Dardoni viloyati Kramanyon odami deb shartli berishadi. Demak, zamonaviy qiyofadagi odamlar Homo sapiens shakllanib bo'ldi. Endi insoniyatni ijtimoiy hayotida o'zgarish bo'ldi. Endi insoniyat to'da bo'lib emas, urug'. Insoniyatda fahm, farosat, aql shakllandiki, aql idrok odam deyapti. Bu meni onam, otam, singlim, qarindoshim, meni urug'im degan tushuncha paydo bo'lyapti. Shuning uchun bu davrda endi insoniyat tarixining urug'chilik davri boshlandi. Eshitgansizlar-a? Urug'chilik. U yerda qarindosh urug'chilik munosabatlari dastlab ona tomonidan belgilangan. Urug'ni boshlig'i ona. Shuning uchun uni matriarxat, maza, mama, ona deganida arxat hukmronlik. Ona urug'ni hukmronligi. Va bu davrning yana bir yangilik irqlar shakllandi. Boyagi odam tiplarida odamni irqini ajratish qiyin. Ko'rasizmi? Bunda endi inson olovdan foydalandi, mukammallashdi va ovqatni pishirib yeyishi odamlarning
organizmlarning biologik mukammalligini ta'minladi. Shuning uchun ham ularning umri davomiyligi cho'zildi. Neandertallar 20-25 yoshdan oshmagan. Homo sapiens kromanyonlar aqlli to'plar 30-40-50 yoshgacha borgan, chunki ovqatni pishirib yeyapti. Ovqatni pishirib yeyishi uni biologik mukammalligini, jag'lar kichrayishi, tishlarni qo'yitishiga aylanishi, bu natijasida nutq madaniyati shakllandi. Nutq gapirish. Chunki jag' katta bo'lsa, jag' bog'lab bo'lsa, gapirib bo'lmaydi-ku. Ana shuning uchun tishlarning qo'yitishiga aylanishi, jag' apparatining kichrayishi, mana bu nutq madaniyati shakllandi. Endi olimlar aytadi, undan oldingi tiplarda ham nutq bo'lgan. Lekin tom ma'nodagi, shu bugungi ma'nodagi nutq mana shu Homo sapiens kromanyonlarda aqlli to'p odamlarda shakllandi. Uy-joy qurilishi, taqinchoqlar, bezak, bular amaliy mehnat qurollari. Mukammallashdi. Ma'naviy madaniyat paydo bo'ldi. Moddiy madaniyat ilk paleolitda, tosh qurollar, chopper, so'nggi paleolitda aql idrokli odam endi g'orda o'tirib, zerikib, tasavvur, dunyo, koinot, hayot haqidagi tasavvurlarini devorga chizyapti. Tasviriy san'at ovun baroridan kelsin deb qoyasiga o'g'lidagi hayvonni chizyapti. Qoyatosh suratlar bu endi ma'naviy madaniyat. Ana petrogliflar deymiz buni, qoyatoshga o'yilgan rasmlar shu bungacha saqlangan. Mana Ispaniyadan Altamir g'ori, shu davrniki. Fransiyadan Lasko, Boshqirdistonda Kapuaya g'orlari, xuddi shu davrda insonlarni minerallardan bo'yoq yasab chizganki, haligacha o'chmagan. Haligacha olimlar hayron. Nimani topdi ekan bu? O'chmaydi, shuncha ming yillar o'tganki o'chmagan. Demak, insoniyatning ma'naviy kamolati ham o'sha payt shakllanib bo'ldi. Va diniy tasavvurlarning totemizm, fetishizm, animizm degan turlari, ya'ni totemizm bu biron bir hayvonni muqaddaslashtirish, fetishizm bir qanaqadir tosh buyumlarga muqaddaslarib osib yurish, animizm ruh, jon, afsungarlik degan e'tiqod shakllari shakllandi shu davrda. Va inson o'zlashtiruvchi hujayralardan davom etdi. Endi bu davrning yodgorliklari. O'rta Osiyo, jumladan O'zbekistonda ham bu davr yodgorliklari juda ko'p. Toshkent vohasi va Zarafshon vohasi bu davrga nihoyatda boy topilmalarga ega. Toshkent vohasida yuqorida aytilgan Ko'rbuloq, Ohangaron yodgorligi va 2005-yil eng so'nggi mustaqillik yillarida topilgan Doda Kattam yodgorligi bor. Bu Chirchiqning yuqori oqimi. Bo'stonliq tumanidan topilgan shu davrning yodgorligi. Hali o'rganish jarayoni ketyapti. Zarafshon vodiysida mana shuncha yodgorlik. Ular etalon yodgorligi Samarqand makoni. Samarqand makoni Samarqand shahrining ichida. O'sha akvaparkning yonida Jo'raqul domladan uzoq yillar mukammal o'rgangan juda etalon yodgorlik Samarqand makoni va qolgan hudud. Qizilqum ustyurt hududlariga ham insonning yoyilishi, shu yerda Yesen, Qoraquduq, Shaxbatli bu Qoraqalpog'iston hududlar, ustyurt. Eshitgansizlar? Ustyurtda arxeolog Qoraqalpoq arxeologi Bijanov, Inagradovlar tomonidan fanga kiritildi. 70-80 yillarda yangi ochilgan yodgorlik. Ko'k ayoz yaqinda ochildi. Mustaqillik yillarida Samarqand arxeologiya institutini arxeologlar tomonidan ko'k ayoz yodgorligi bu Qizilqumda. Ana shu hududlardan biz so'nggi bo'ldi. Umuman e'tibor beradigan bo'lsangizlar, bizni vatanimiz hududi haqiqatan ham insoniyat tarixining barcha bosqichlarida insonlar tomonidan o'zlashtirilgan va keng yoyilgan hududlardan biri. Va arxeologik, antropologik materiallar ham buni tasdiqlab turibdi. Kerak bo'lsa faxrlanib, g'ururlanib, tariximizdan g'ururlanish kerakki, dunyoning kamdan-kam mintaqasida barcha tarixiy davrlarga oid izchil arxeologik yodgorliklar bunchalik ko'p emas. Demak, O'zbekiston haqli ravishda insoniyat shakllangan. Azaldan shu yerda inson tomonidan o'zlashtirilgan qadimiy yurt. Va bu bilan biz faxrlansak arziydi va keyingi tarixchi arxeologlarning vazifasi hali yerni ostida ochilishini kutib yotgan
makonlarni o'rganish va fanga yangi-yangilarni olib kirish. Bu hali jami obyektlarni yarmi ham emas. Hali o'rganilmagan. Mana mana shu bizning mavzuyimizni qisqa mazmun. Ana endi ma'ruzamiz oxirida sizlardan qanaqadir savol, fikr, mulohaza tug'ilgan bo'lsa, bemalol savol berib ma'lumot olishingiz mumkin. Qanaqa savollar bor, marhamat. O'zbekiston tarixini arxeologik jihatdan o'rganish tarixi qachondan boshlangan yurtimizda? Rahmat savolingiz uchun. Mana ma'ruzada shuni maxsus to'xtalmadim, chunki vaqtimiz inobatga olindi. Demak, vatanimiz tarixini yozma manbalar orqali o'rganish juda o'rta asrlar davridan boshlanyapti. Lekin arxeologik jihatdan o'rganish tarixni tarixga jon kiritadigan fan bu arxeologiya. Moddiy manbalar. Demak, bizning vatanimiz hududini O'rta Osiyo, jumladan Turkiston, O'zbekiston hududlarini arxeologik jihatdan o'rganish ishi juda qadimiy emas. Turkiston general gubernatorligi davrida, mana 1895-yilda bir qator rus olimlari Turkistonga kelishgan, o'lkani o'rganish uchun. Ana shular Turkiston tarixini o'rganish, Turkiston arxeologlar havasmandlari to'garagini ochishgan. Mana Vyatkin eshgansizlar, Baltur, Astraumovlar Turkistonga kelgan rus tarixchi olimlarini to'garagini, arxeologiya havasmandlar to'garagini ochishgan. Mana shu to'garak 1895-yildan faoliyat yuritgan va ular ancha-muncha Turkistonni arxeologik jihatdan o'rganishni boshladi. Mana eng yorqin misol 1908-yil Vyatkin tomonidan Ulug'bek rasodxonasining ochilishi. Mana shu davrdan boshlandi. Mana 1943-yilda O'zbekiston Fanlar Akademiyasi ochilgan, bilasizlar. O'sha O'zbekiston Fanlar Akademiyasini tarkibida tarix, til adabiyot va arxeologiya instituti faoliyat yuritgan. 1943-yildan boshlab statsionar mukammal o'rganish jarayoni boshlandi bizda. Va u shu bugungacha davom etyapti. Ayniqsa 1970-yilda arxeologiya instituti tashkil etildi Samarqandda. Arxeologiya instituti shu bugungacha faoliyat yuritadi. Mana mana shu tashkilotlar O'zbekiston hududini arxeologik jihatdan o'zlashtirish juda katta hissa qo'shgan. Marhamat, qanaqa savollar yana? Ibtidoiy tariximizni o'rganishda o'zbek tarixchilarining hissasi bormi? Va o'zimizda jahon miqyosida e'tirof etilgan arxeolog olimlar kimlar? Shu haqida ma'lumot. Tushunarli. Demak, to'g'ri savol berdingiz. O'zbekistonni qadimiyatini arxeologik jihatdan o'rganish rus olimlari boshlab berdi. Bu bor gap. Lekin asta-sekin O'zbekiston 20-asrda, mana 30-yillardan boshlab asta-sekin o'zimizda ham mahalliy kadrlar yetishib chiqa boshladi. Mana O'zbekiston o'zimizdan chiqqan mahalliy arxeologlardan arxeologlarimizni otaxoni bu Yahyo G'ulomov. Eshitgansizlarmi? Yahyo G'ulomov mana 30-yillardan boshlab Xorazmni Quyi Amudaryo havzasini o'rganish ishini boshladi. Va u eng fundamental haligacha o'zining ilmiy ahamiyatini yo'qotmagan qadimgi Xorazmning sug'orilish tarixi asarini yozdi 1957-yil. Yahyo G'ulomovning tashabbusi bilan mahalliy kadrlarni arxeologlarni yetishtirish tashabbusi bilan qator o'nlab yosh o'zbek yoshlari 50-yillar, 60-yillarda Moskva, Sankt-Peterburgga o'qishga aspiranturaga yuborildi va Yahyo G'ulomov maktabi bizda arxeologiyani yangi bosqichga ko'tardi. Yahyo G'ulomovni dunyoga mashhur qilgan shogirdlari bor. Mana O'tkir Islomov Silong'urni ochib o'rgandi. Akademik Ahmadali Askarov. Bu hammasi akademik dunyo darajasiga chiqqan, dunyo tanilgan yangiliklar kiritgan. Abdulahad Muhammadjonov, mana 7-sinf maktab darsliklarining muallifi, rahmatli. Bu uchalasi ham Yahyo G'ulomov maktabini asl shogirdlari, o'zi orzu qilgan shogirdlari o'zbek arxeologlar. Keyingi yillarda ham 70-80-yillarda ham yangi arxeologlar, o'zbek arxeologlar shakllandi. Va mana bulardan juda ko'p akademik Ritvilazi mana Rustam Sulaymonov, Obi Rahmat yodgorligini mukammal o'rganib fanga kiritgan Rustam Hamidovich Sulaymonov degan Qarshi shahrining 2750 nishonlanishida shularni hissalari, sharlarini yoshini belgilashdi. Demak, boshqa savollar yo'qmi?
Yo'q. Hammasi tushunarli bo'ldimi? Ha. Unda mavzuimizni yakunlaymiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi mavzularda uchrashguncha xayr. Xayr. Sog' bo'linglar.